Yo, men salom bilan sizlar, bugun sizlar bilan yana Fast va bugungisida biza YouTube'ga qaytdim. Agar sizlar eng mashhur videoyimga, men kiryapman, uzr. Eng mashhur videoyimga 11 9 ming 10 mingta 11 10 mingta ko'rilsa, 10 mingta ko'rilsa и layklar nechta? Layklar 125 ta bo'lsa, video chiqadi. Video, yangi video sizlarga olaman, obunachilar. Давай, shu aytganlarni bajaringlar, bu video 10 mingta ko'riladi va bu 125 mingta layk yig'iladi. Va 20 ta kommentariya bo'lsa, men yangi video olaman sizlar uchun. Давай, kiratsaman Gamezda Survival. Kelishdikmi? Keyin Survival, yo Roblox. Roblox o'ynaymiz. Hammasini o'chirib yuboraman, lekin mashhur videoyimni o'chirmayman. Man 126 ta layk yig'ilibdi. Mana shu ikkalasini o'chirmayman, man faqat man qolganlarini o'chiraman. Xullas, mana o'chir, mana ko'rasizlar, hozir o'chirib tashlayman, mana. O'chiramiz. Давай, o'chirish. Sizlar ko'rmayapsizlar baribir mani videoyimga layk bosmayapsizlar. Xullas o'chirdim, xullas o'chirdim. Lekin short sportslarim turadi. Sizlar qachonki mana ko'z o'nginglarda o'chirib beraman mana. O'rtoqlar, lekin YouTube'ga qaytish, lekin Senzik opam, lekin Pix Master bilan, lekin obunachilar YouTube'da ketdi deb obunani olib tashladinglar. Obunachim nechta o'zi? Obunachi asistlarim qo'shilibdi, lekin obunachim qani? Obunachi qayerdan ko'rardi? Mani esimdan chiqib qoldi. Xo'sh, mayli, mana. Qarang, mana shu yerdan ko'rar shekilli. Yo'q. Qanday ko'rardi, lekin bilmadim, esimdan chiqib qoldi. Obunachini qayerdan ko'rish esimdan chiqib qoldi lekin. Mana ana 2444 ta ekan. Xullas, hamma videolarni o'chiraman. Sizlar qachonki mana shu aytgan videoyimda shu aytganlarimni bajarib bersanglar, sizlar yangi video chiqadi. Xayr, chao, kakao, sizlarni yaxshi ko'raman.